aynan u yerda ham dildora niyozovaning qo'shiqlaridan ustozingiz qo'shiqlaridan foydalanasiz ustozimni qo'shiqlarini deb ularni to'yga taklif qilishadi to'g'risi endi biza oddiy oiladan bo'lganimiz uchun o'sha birinchi turmush o'rtog'im tanishtirganlar endi bizga u taraflama qarshilik yo'q lekin boshqa taraflama ko'pu lekin nima deydi klipga chiqish qo'shiq to'y unaqa cheklov yo'q endi mani boshqalarda ishim yo'q mani sendan boshqa hech tanishim yo'q har kuni bir dedoringga to'yishdaney mani boshqa qiladurg'an bir ishim yo'q o'rgimchi qizdimoqlanma qomatinga quvonma bu o'tkinchi dunyolarda og'anglarga ishonma o'rgimchi qizdimoqlanma qomatingga quvonma endi bilmayman bu imidc deydimi man o'z oldindan shunaqa masalan qaysidir san'atkor yaxshi ko'rsa odam xuddi shu anavnda bo'lib ketaveradida Men to'g'risi o'xshatmayman-da, umuman yori borga bot yor olmasang, to'y bayramda biror rohat olmasang, baxting o'tib xatoying joyiga qo'yolmasang jon singlim qo'ygin <imitation> xato qilmagin <imitation> judayam dangazaman voy ularh m mandan ham yaxshi bilishadi to'yga taklif qiladiganlar to'g'risi assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilarimiz biz siz uchun tayyorlagan suhbatlarimizni taqdim etishda davom etamiz bizning bu galgi mehmonimiz siz sevgan siz ardoqlagan xonanda dildora niyozovaning shogirdlari Sarvinoz bo'ladilar sarvinoz bilan suhbatga kirishishdan oldin so'raganimda ular dildora niyozovaning so'nggi shogirdlari ekan mm -hmm. keling Sarvinoz e, ijoddagi yangiliklardan boshlasak suhbatimizni avvalambor mm -hmm. assalomu alaykum taklif uchun rahmat ijodda hozir yangilik juda ko'p qo'shiqlarimiz ham nima deydi besh oltita qo'shiqlarimiz bor hali chiqmagan hali tayyor bo'lmagan mana hozir nima deydi syomkadan keyin xudo xohlasa yana zapisga boramiz o'sha yana yangi qo'shiqqa ijod ko'p lekin hali chiqmaganlari juda yam ko'p sekin sekin xudo xohlasa chiqarib bilamiz to'ylarda ham xizmatlar olib borasiz aynan u yerda ham dildora niyozovaning qo'shiqlaridan ustozingiz qo'shiqlaridan foydalanasiz ko'proq to'ylarda davralarda qaysi qo'shiqni so'rashadi o'zi to'yga asosan biz o'sha man shogird tushganimdan keyin to'y boshladik asosan to'yga o'sha ustozimni qo'shiqlarini deb ulandib to'yga taklif qilishadi to'g'risi ko'proq hamma qo'shig'im hamma qo'shiqlarni bir besh marta olti martadan aytaman to'g'risi hozir oxirgi payt jigarlarimni bir o'n martadan aytaman to'g'risi jigarlarim ishonma ketaveradi orqama orqa qaytaring qaytaring deb ketaveradi faqat bir xil qo'shiq to'ydi shogirdlik istagi bilan ularni oldiga o'zigiz borganmisiz yo'q o'zim bormaganman o'zim qanday bo'lgan bu uchrashuv uchrashuv yoshligimdan yaxshi ko'rib yurardim anavi nima deydi endi yani biza oddiy oiladan bo'lganimiz uchun o'sha birinchi turmush o'rtog'imni tanishtirganlar endi an yani, nima san'at sohasida yurganlari uchun u yonlarida ishlab yurganda mm -hmm. birga ular bilan man oldin ular bilan tanishib unaqa orada ishonch bo'lmagan shunchaki ishlab yurganmiz birga yaxshi ko'rish unaqa narsa uylanish unaqa narsa ham yani, bo'lmagan to'g'risi keyin tanishib o'sha ikki yildan keyin turmush o'rtog'im <laughs> bilan tanishgandan keyin ikki yildan keyin o'sha tug'ilgan kunimga man ularni yaxshi ko'rishimni bilib tug'ilgan kunimga sovg'a sifatida borib tanishtirib shogirdlikka oling deb keyin tug'ilgan kunimdan keyin ikki kundan keyinmi bu qanaqadir joyga olib boraman deb qo'ydi endi o'g'il bola bilan qiz bola borish ham bir xijolatlikda yo'q bormayman deb tug'ilgan kunim o'tib ketdi undan keyin ham yo'q yana bormayman deb u kun ham o'tib ketdi uchinchi kun borganmizda boshida man o'ylamaganman bunaqa bo'lib ketishini nima deydi ular bilan yaqin bo'lib baribir ular man tanimasimdan oldin hozir ham shunaqa nima deydi ularga yaqin borish qiyin edida qanaqadir nima deydi odamni savlati deydimi man xullas orzu qilganman lekin umuman unaqa bo'ladi deb o'ylamaganmanda xullas turmush o'rtog'im tanishtirib mana xudoga shukur yaxshi oramiz yaxshi xudo xohlasa ular orqasidan o'sha to'ylarga chiqib hozir xizmatlarga chiqib yuramiz demak turmush o'rtog'ingiz sababchi bo'lganlar e'tibor berdim o'zingizni e mualliflik qo'shiqlaringizga ishlangan kliplarda o'zingiz rol ijro qilgansiz shunay hmm, o'zingiz rol ijro qilgansiz e demak turmush o'rtog'ingiz bunga qarshi emaslar Yorur. aynan san'at sohasidan chiqqanlari uchun o'zlari ham qarshilik bildirmaganlar bizaga u taraflama yo'q, lekin boshqa taraflama ko'p, lekin nima deydi klipga chiqish qo'shiq to'y unaqa cheklov yo'q o'zlari faqat birga yurganlari uchunmi bilmayman odam tushunsa ham shunaqa bo'ladiku baribir o'zlari ham yaxshi ko'rib o'sha sohani o mana bunaqa qilsang unaqa bo'ladi mandan ko'p to'g'risi ular xohlaydi to'g'risis bugun qo'shiq yo'q man uxlayman desam ham yo'q bugun qo'shiq yozamiz studiyaga boramiz unaqa qilamiz bunaqa qilamiz hozir bolali bo'lgandan keyin odam ancha uyda o'tirib qoladi yo'q man uyda o'tiraman buni uxlataman desam yo'q boramiz deb turib yo' o'sha nima deydi agar o'zim bo'lganimda o'zim boshlaganimda man unaqa olib ketish bilmayman mani qo'limdan unaqa narsa kelmaydi deb o'ylayman ulari hammasi ularni mehnatlari demak maslahatgo'yiz kim deb savol berishimga hojat yo'q ustozingizning qaysi qo'shiqlarini yaxshi ko'rasiz qo'shiqlarini manga hamma qo'shiqlari yoqadi baribir eng yaxshi ko'rganingiz bo'lsa kerak ichida eng yaxshi ko'rganim hattoki e'tibor berdim telefon kelsa o'sha telefoninizni qo'ng'iroqlargacha dildora niyozovani qo'shiqlarini qo'yganmiz qo'shig'ini o'zgartirib turaman o'zi hamma hamma qo'shiqlarni qo'yaman aylantirib qo'yaveraman bilmayman hamma qo'shiqlarni yaxshi ko'raman nima deydi eski qo'shiqlarni ko'p eshitganim uchun eski qo'shiqlarni ko'p yaxshi ko'raman bolalik ishonma ro'molim hozirgi jigarlarim onam ota onam manga hamma qo'shiqlar yoqadi to'g'risi boshqa qo'shiq eshitmayman o'zimni ham eshitmayman to'g'risi ozgina kuylab bera olasizmi mayli qaysi qo'shiqlarni far yo'q farqi yo'q endi mani boshqalarda ishim yo'q mani sandan boshqa hech tanishim yo'q har kuni bir dedoringga to'yishdanay, meni boshqa qiladirgan bir ishim yo'q o'rgimchi qiz dimoglanma qomatinga quvonma bu o'tkinchi dunyolarda og'inglarga ishonma o'rgimchi qiz qizdimoqlanma qomatinga quvonma bu o'tkinchi dunyolarda og'inglarga ishonma rahmat dimog'dor qizlar uchun aytilgan qo'shiq bu albatta hazil xohlaymizmi xohlamaymizmi suhbatimizni sakson foizi ustozingiz uchun bag'ishlanadi chunki sizni albatta dildora niyozovani shogirdi deb bilishadi boshqa shogirdlariga qaraganda siz ancha tanilgansiz shuning uchun keyingi savolim imиджga borib taqaladi aynan dildora niyozovaning imijiga o'xshatib klip ham ishlagansiz imij kelajakda imidj o'zgartirish niyatingiz bormi kelajakda yo'q o'zgartirmayman o'sha qoladi endi bilmayman bu, bu imидж deydimi man o'z oldindan shunaqa masalan qaysidir san'atkorni yaxshi ko'rsa odam xuddi shu anaunday bo'lib ketaveradida man to'g'risi um, man o'xshatmaymanda umuman o'zi masalan to'ylarga borsak ham rosa o'xshatishadida voy unaqa voy dildora niyozova keldimi unaqa bunaqa rosa gapirishadida man o'zi o'xshatmayman odam yaxshi ko'rsa o'xshaydi lekin o'sha klipda xo'jayinim shunaqa chiqsa shunaqa chiqsang zo'r bo'ladi deb o'zi bozorga borib pariklar olib kelib mana shunaqa qilganmiz o'sha klipizda yangi yil uchun qilingan u chilla chilla keyin yana bitta klip olindi undan keyin yori borga degan uyam ham ularni qo'shiqlari yangi yilga boshqacharoq bo'lsin deb shunaqa ko'rinishda chiqdik mana yorib borgani aytdingiz yorib borgani ham muxlislari juda ko'p diluram niyozvan aynan yorib borgan qo'shig'ini ko'p tinglashadi shundan ham bir parchagina yori borga umrbod yor bo'lolmasang toy bayramda biror rohat ololmasang vaxting o'tib xatoying joyiga qo'yolmasang jon singlimey qo'ygin xato qilmagin o'z baxtingni bevaqt xazon qilmagin keyingi savolim bevosita ham ustozingizga ham sizga aloqador dildora niyozovay yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda boshqa to'ylarga chiqmasliklarini boshqa qo'shiq kuylamasliklarini e'lon qildilar bunga shogird sifatida aynan u kishining yaqinlari sifatida qanday fikr bildirasiz endi hammada har xil vaziyat bo'ladi van ulardan keyin ham ozgina video chiqardik biza nima deydi ular hozir hijobga kirganlaridan keyin to'ylar to'ylaricha воhе ko'payib ketdi to'g'risida xizmatlari oldin ham unaqa emas emasdida shunaqa xizmatlar juda yam ko'pda o'shaning uchun qanaqadir baribir inson charchaydi masalan farzandlariga odam vaqt ajratishga vaqti bo'lmaydi to'g'risi ertalabdan ona kutib olish undan keyin chaqaloq kechki payt to'y nikoh to'yi u judayam qiyinda endi ozgina bir qanaqadir nima deydi xo'jayinlari o'sha dam olsin o'sha farzandlari farzandlarimiz bilan birga bo'lishsin endi masalan er xotin ham faqat to'yda masalan faqat ish bilan yurib masalan bolalari bilan umuman nima deydi bolalarini masalan maktabi bor nima qilding taras tarbiyasi bor umuman vaqtlari bo'lmay qolibdia oxirgi paytda o'shanin uchun turmush o'rtoqlari endi mani qilishim bo'yicha o'shaning uchun shunaqa video chiqardilar endi baribir ko'p to'y olib qo'yilgan u nima deydi atmen qilib yuborish ham qiyinda endi hamma ularga qarab to'y belgilangan keyin oxiri mana to'yga chiqdilar unaqa ani nima deydi to'yda lar qo'yishmadi to'g'risi biz pulimizni qaytarib olmaymiz o'sha kunga to'ymi to'y kelasi to'yimizni o'tkazib beramiz endi bir xil masalan o'n yil niyat qiladi yoki bir yillar davomida man o'g'limni uylantirsam yu qizimni uzatsam falonchini chaqiraman chaqiraman deb odam niyat qilib qo'ygan bo'ladi xuddi shunaqa to'ylar atmen bo'lmadi xudoga shukur to'ylariga chiqib shu sabab inson baribir charchaydida masalan to'g'ri to'yga chiqsa pul keladiyu 'shu puldan ham odam charchaydi to'g'risida o'shaning uchun farzandlarini yonida ozgina bo'lsin degan maqsadda turmush o'rtoqlari shunaqa video chiqarib chiqar boshqa gap yo'q bu videoni o'zingiz ham ko'rgandan keyin qanday reaksiya bildirgansiz man voy nima bo'ldi bu bunaqa bo'lishi mumkin chunki to'satdan chiqib ketdia to'satdan chiqdi chunki keyin man srazi telefon qildim nima bo'ldi nima qo'ydi desam yo'q tinchlik ai nima deydi baribir to'xtatish kerakku shunchaki ham to'xtatib bo'lmaydi keyin o'zlari dachaga borib shunaqa tavakkal qilib video qilib yuborganlar to'g'risi ulardan ham so'ramasdan maslahatlashmasdan to'yimiz nima bo'ladi nima qo'yadi demasdan sрazу video qilib yuborib qo'yib yubordilar endi youtubeda ochsam ham hammasi shu video shu video an nima deydi unaqa gap tez tarqaladiyu ha tez tarqaladi endi odamlar pulga e'tibor berib pul nima bo'ladi va pul qaytarib beriladi agar haqiqatdan bo'ldi chiqmaydigan bo'lsa pul qaytarib beriladi yo' endi to'yda egalari ham pul qaytarib olmaymiz deyishdi to'g'risi keyin undan keyin kechadan oldin konsert berdilar oxangaronda konsert undan keyin yana дежuр to'ylari bor edi men baribir to'yda atmin qilib bo'lmaydi manimcha u hammasi xudodanda oldin faqat kechki to'ylarga chiqib yurganlar hozir endi ham hamhozirj birinchi chaqaloq keyin ona ham bo'ladi undan keyin nima deydi nikoh to'yda judaham ko'payib ketdida o'zlari ham o'ylamagandilarda o'zlari ham hijobga kirdilar undan keyin man endi to'yga chiqmayman deb o'yladilarda man uyda o'tiraman man chiqmayman baribir inson xohlaydi sarvinoz endi man xizmatlarimga chiqmayman uni qo'shiq ham qilmaymiz deb baribir xudodanda hammasi yo'q undan ham ko'p oldin faqat viloyatga yurardilar hozir faqat shaharda ertalab o'sha chaqaloq kutib olish keyin yoki teskarisiga ertalab ona nima deydi hoji onalarimiz kelishiga undan keyin chaqaloq undan keyin nikoh mana shu umuman bo'sh vaqtlari yo'q to'g'risi telefon qilaman qachon ko'rishamiz desam man xizmatdaman va qachon bo'sh vaqtingiz bo'ladi desam bayramlar bo'ladi bayramlar yoki o'sha xizmatdan chiqqan paytlari ham ko'rishgan vaqtlarimiz borda yoki man kutib turaman uylariga borib kelb ertalab xizmatga ketgan bo'lsalar o'sha abedda kelganlarni bitta ko'rib olamanda gaplashishga ham ulgurmaymiz to'g'risi yana xizmatga chiqib ketadilar man o'sha farzandim bilan o'tiramiz qachon kelasiz qachon kelasiz shunda ham telefonda gaplashamiz telegramda gaplashib o'tiramiz oundan uyda o'tirib gaplashganimiz ham yaxshi baribir shu shunaqa u kishinin sizga o'rnak bo'lgan gaplari va jihatlari o'rnak bo'lgan gaplari jihatlari bilmayman man ular har bitta gapirgan gaplari man uchun nima deydi o'rnak bo'ladi har bitta gap gapirgan gaplariga e'tibor beraman jim turib o'sha eshitib turaman qani nima ekan keyin o'ylab ham ko'raman nima bunaqa gapirdilar deb o'ylab ko'raman har bitta gaplarini o'sha nima deydi o'zimga singdirishga keyingi safar nimadir balki xato qilib qo'ysam qaytarmaslikka harakat qilaman lekin har bitta umuman manga xato gapirmaganlar shu paytgacha faqat o'sha gaplari to'ppa to'g'ri man xato gapirsam ham yo'q sarnoz unaqa emas mana bunaqa yo'q man tortishaveraman man ham o'zimnikini birinchi qo'yishga harakat qilaman yo'q unaqa emas bunaqa deb turamanda keyin baribir shua aytgan kelib chiqadi ha to'g'ri ekan deymanda shunaqa dildora niyozovaning o'zim ham ashaddiy muxlislariman ustozingizdek yo'lingiz bardavom bo'lsin yana kimlarni qo'shiqlarini xirgoy qilib berasiz xirgoyi to'g'risi bilmayman vaqtim yo'q bo'sh vaqtimda baribir odam qo'shiq eshitgisi kelganda o'sha ustozimni qo'shiqlarini eshitaman lekin boshqa hech kimni qo'shig'ini eshitmayman o'zimni ham eshitmayman to'g'ris bahodir mamajonov bilan duet kuylagan ekansiz ko'rib qoldim o'sha yaxshi duet chiqqan ularni ham qo'shiqlaridan ozgina kuylab bersangizkei ichimdagi dushmanlarim men bilmagan belganlarim ichimdagi dushmanlarim men bilmagan bilganlarim suyib yaqin ko'rganlarim ichimdagi dushmanlarim suyib yaqin ko'rganlarim ichimdagi dushmanlarim dushmanlarim <fif> <thấy chưa? h Province> sarvanoz <hız> ro'ziyeva oilada qanday beka oilada qanaqa beka juda judayam dangasaman qilishga ham ovqatim bemaza bo'ladi bilgan ovqatlarimni ham bemasa bo'ladi lekin oshu xo'jayini yo shirin deb yeyveradi shirin bo'lmasa ham dangasaman ishda nima deydi uyda ham ko'proq nima deydi ishda ham dangasamanda ko'p ai yalqov degan gap eshitamanda xuddi shunaqa yalqovman demak qaysidir nimangizni yo'qotish kerak bo'lsa hislatingiz o'sha yalqon xarkterl ko'proq yo'qotish kerak hozir man kelganimda semiribsiz o'sha uyqudan semirdimda uxlaveraman uxlaveraman kliplarda rol ijro qilayotganda aynan nimalarga e'tibor berasiz o'zizni rolingizni chiqarib berish uchun bu aktrisalik ham hisoblanadi aktris man aktrisalik tushunmayman to'g'risi lekin o'sha o'zimni qo'shig'imni so'zidan kelib chiqib o'ynashga harakat qilaman lekin unaqa o'xshatmaganman to'g'risi undan keyin men endi bo'l tushmayman deganman tushmayman to'g'risi endi klipga o'zim klipimga ham tushmayman oldin boshqalarni klipiga ham tushib yurarddim shu ustozimning kliplariga ham tushganman qizim degan keyin bahodir mamajonov klipida tushganman odam nima deydi kim chetdan ko'rib yo'q bu menga emas ekan tushmayman dolib shunga qaror qildim tushmaslikka klipda tushmayman endi endi tushmaysiz o'zimni klipimda ham tushmayman taslim bo'ldim hamma ishimi demak ustoz qilsins yaxshi dildora opa ham lekin kliplarda tushmaganlar hech qaysi yo'q yoshlik davrlarida ham yo'q tushmaganlar nima deydi tripga o'xshab o'ynab ketganlar lekin tushmaganlar birga xizmatga borgan kunlaringiz ham bo'lganmi birga chaqirib qolishadimi ustoz shogird albatta ular men <imitation> dejur bo'lib tursam tug'ilgan <imitation> kun to'ylarda men dejur bo'lib tursam ular birovga borishadi endi nima deydi odam o'zidan kelib chiqib moliyaviy ham jihatdan shuning uchun biz dejurga turib beramiz ular birovga borishadi lekin nima deydi ular aytadigan qo'shiq biza iloji boricha aytmay turamiz boshqa qo'shiqlardan olib kelib turamiz keyin ular aytib chiqib ketishgandan keyin keyin biza yana qaytadan boshlayveramiz yana o'sha qo'shiqlar qaytariladi baribir lekin odamlar baribir xohlaydi man aytmayman mana bu qo'shiq ko'p bu qo'shiqni ko'p emas hamma qo'shiqni umuman bitta qo'shiqni bir marta aytib chiqib ketmaganmanda to'yxonadan faqat o'sha eng kamida uch marta har bitta qo'shiqda uch martadan o'zimni qo'shiqlarimga navbat ham kelmaydi to'g'risi qo'yamiz qo'yamiz deb turamiz yo'q yo'q o'zimizni qo'shiqqa umuman kelmaydi faqat o'sha ustozingizni qo'shig'ini ayting ustoz siz endi o'shaning uchun taklif qilganmiz deyishadi ustozingizni qo'shig'ini ayting deb ularni orqalaridan taklif qilishadi qaysi qo'shiqlarni so'rashini bilasiz demakda va ular ham mandan ham yaxshi bilishadi to'yga taklif qiladiganlar to'g'risi mandan yaxshi bilishadi man o'ylanib qolaman baribir endi xizmatga borib odam hayajon bo'ladi ko'p odam man hayajonlanib qolaman v y qaysi qo'shiq edi deb ular keyin so'zlarigacha mana mana bunaqa qo'shiq edi deb keyin ha deb eslaymanda keyin esimga tushadi o'sha to'yga taklif qiladiganlar hamma qo'shiqlarni biladi o'sha yoshlikdan hozirgachaa man o'zim esimdan chiqib qoladi hayajon bilan lekin ulardan umuman esdan chiqmaydi haqiqiy muxlislar chaqirishadi и bir xil to'ylarga boramiz o'n yil oldin o'sha ustozingiz xizmat qilib ketgan xonadon deyishadida biz xursand bo'lamiz bunaqa xonadonlarga borganimizda o'sha endi sizni taklif qildik yoki o'sha o'g'illarni uylantirishda ustozimni taklif qilib keyin farzandli bo'lib e, nevaralarim to'ylarida biza borgan joylarimiz ham bo'lgan hozir ham shunaqa shogirdlar bilan hmm. solishtirishlar bo'ladimi bir birlaringizni yo'q unaqa hmm. solishtirish bo'lmaydi o'zi manimcha man to'rtinchi shogirdlariman bitta shogirdlari umuman boshqa sohada lekin o'sha yaxshi ko'rib qo'shiqlarni aytib yurib shunaqa ikkita shogirdlari nima deydi bittasi farg'onadan bittasi olmaliq lekin ular ham o'sha xizmatlarga chiqib yurishadi lekin teng umuman yo' u unaqa bu bunaqa emas hammasi bir xil hammamiz bir xil solishtirish unaqa narsa bo'lmagan hozir mana qo'shiq kuylayapsiz ovoz dildora opaga yaqinroqda dildora opani ovozlariga yaqin ularda ham shundaymi endi biz bilmaymizda siz sizni ko'rganav opamniki bilan bir xil ekan deymanda o'xshaydi o'shaydi lekin odam o'sha yaxshi ko'rib eshitgandan keyin nima deydi o'sha tana tanasiga singib ketadida shu narsa ovoziham emasu onamni bir qanaqadir harakatlari ham qanaqadir o'xshab ketadida man hijolat bo'laman keyin klip olganda ham bir qanaqadir harakatlarni qilib man bilmasdan qilib qo'yaman to'g'risi ko'p ko'rganimdan ko'p eshitganimdan keyin yonlarida ko'rib xijolat bo'lamanda bir atay qilganga o'xshab qolamanda to'g'risi xijolat bo'lib qarayman o'zimni narsalarimga keyin kliplaringizni ko'rganlarida qanday fikr bildiradilar kliplar masalan oxirgi chiqqan kliplarda o'sha ularni imidjida chiqqansiz baribir munosabat bildirgan bo'lsalar kerak ha ko'rdik uylarida ko'rdik u payt o'sha navo kanalidan ketgan paytida voy men bilan bir xil bo'lib qolibsiz hattoki uydagilari jo'natishgan ota onalari akalari voy bu sanmisan yoki deb san yana chiqishni boshlading deb jo'natishganda keyin ko'plar nima deydi dildora niyozova yana hijobni hijobni yechib shunaqa ijod qilishni boshlabdi shunaqa deganlar ham bo'lgan endi e'tibor bilan qaramaydi qaramaydiganlar shuna bitta qarashda shunaqa deganda baribir keyin o'zimiz ham ko'rib o'tirganimizda voy pul hamma narsamni lekin unaqa ko'chirilmagan faqat soch taqilgan to'g'risi sochni o'xshatamiz xo'jayinim o'sha soch topib kelib park topib kelib kelganmiz lekin o'sha hamma narsa ham polniy ko'chiribsiz sarunoz d o'sha birga ko'rganmiz klipni televizorda qo'shiqlar chiqarsak o'zimiz avtori chiqarib qolsak ham telefon qilib voy sarinoz mana bu qo'shig'igiz yaxshi chiqibdi deb shunaqa degan joylari ham bor mani o'sha internetda ko'rib qolsalar keyin kommentlarimni o'qib sarvunoz sizga ham yaxshi kommentlar yozishadi ko'z tegmasi unaqa gaplari ko'p unaqa deb har doim qo'llab quvvatlaydilar qo'shiqlarini ham masalan qaysidir qo'shiqlarini so'ramasdan aytgan joylarimiz ham bo'lgan lekin indamaganlar man qo'rqib turaman voy biza klip ham olib bo'ldik buga deb turamanda ovoz tushirib klip ham olib bo'lganmiz deb boraman xijolat bo'lib turamanda yo lekin indamaganlar qizg'anmaydilarmi yo'q ish qia qimaydi qizg'anmaydilar hammaga qo'lingdan kelsa mana aytgin endi man ja ovozim zo'r ham emasku endi baribir ularni ovozlari boshqacha lekin o'sha qo'ldan kelgancha harakat qilaman youtubeda yozishadi voy tinch qo'ying bularni qo'shiqlarini tinch qo'ying tinch qo'ying mayli so'rab aytamizu baribir o'g'irlamasak so'rab oldilaridan o'tib lekin oldilaridan o'tmagan joylarimiz bo'lganda ham lekin gapirmaganlar faridamni birga ijro qilgansiz ha faridam bila duet qilganmiz o'sha birinchi qo'shig'imiz mani o'sha nima deydi orzuyim ushalgan kun o'sha endi nima deydi hamma ham o'sha yaxshi ko'rgan masalan san'atkor bilan qo'shiq aytishni juda ham xohlaydi hamma ham endi man o'zimni o'rtoqlarim ham bor san'at sohasida o'sha o'qib yurganimizda ham shogird tushganlari bor endi aytmaymanu o'sha man shogirdiman deb yuradiganlari bor ular ham xohlaydida chin dildan o'sha ustozim bilan duet qilsam lekin duet qilishmagan ko'pi endi bilmayman u ustozdami ayb shogirddami ayb lekin o'sha man bilan duet qilganlari uchun men juda yam xursandman qo'yaveraman o'sha o'g'limga ham shuni qo'yib beraman eshitadi jim bir yoshli bola o'shani eshitib o'tiradi keling unda ozgina faridamdan eshitsak o'zimga ham bu qo'shiq juda ham yoqadi faridam faridam farishtam deding kuldimu ketdim men seni hech kimga alishma deding kuldimu ketdim faridam faridim farishtam deding kuldimu ketdim dildora opani ijodlarini hurmat qilaman eshitaman juda juda yaxshi ko'raman qo'shiqlarini avvalo yeah, dildora opaga shu qo'shiqlari uchun sizda izdosh qoldirayotganlar uchun alohida rahmat aytaman bugun suhbatga kelganingiz uchun katta rahmat sizga ham dildora opa bilan suhbatlashgandek bo'ldim <laughs> baribir qo'shiqlarini uh, tinglab shogirdlarni ovozi bilan o'zizni mualliflik qo'shiqlarigizni ham uh, ijodizni ham bardavom bo'lishini tilab qolaman salomat bo'ling <laughs> rahmat